qoli sulaymonu taymi aytadilar mo'min odam imtihon qilinadi va ofiyat beriladi ya'ni hayotda ana shu ikkita hayotni o'rtasida yashaysiz har kunuz yo sinov yo ofiyat va sinovlari unga kafforat bo'ladi gunohlariga boshga odamni balo keladi sinovlari gunohlarga kafforat bo'ladi shu va istitob bo'ladi istitob degani sizni qaytaradi yomonliklardan agar boshimizga balo kelmay qo'ysa posiqlashib ketamiz ollohni rahmati bu mo'minni boshiga balo kelayotganligi ana shu o'zini to'g'irlab oladi o'zini yig'ishtirib oladi ya'ni ana shuni odamlar hozir tushunmaydida bir odamni olloh mana shunaqa qilib bir shamanda qilib qo'ysa masalan yoki e, e, uni bir odamni olloh boshiga bir balo jo'nataversa ollohga yomon ko'rilgandan bo'lmaydi har doim u e, shunchalik ham bir gunoh bo'lsa kerakda buni rasosini chiqarib tashladi olloh deyilmaydi olloh bir odamni rasosini chiqaraman desa u haqiqatda rasosini chiqaraman desa oxiratga olib qo'yadi uni haligi oyatda aytilganidek zarniy dediku olloh menga qo'yib bering dediku uni dunyoda o'ldirmang uni dedi menga qo'yib bering o'zim uni ishini hal qilaman degan haqiqatdan alloh bir odamga g'azab qilsa uni dunyoda jazolab o'tirmaydi uni balki shunday mazza qildirib yashatadida shunday oxiratga olib ketadi endi ko'radiganini ko'radi u yerga borgandan keyin bir odamga olloh dunyoda berayotgan bo'lsa jazosi bu u odamni xursand qilish kerak alhamdulillah dunyoda berdi deyish kerak chunki oxiratga olib qo'ymayapti olloh oxiratga olib qo'yish yomon dunyoda qanaqa jazo berilsa ham hech narsa emas u odam besh yil o'n yil yashaydi o'ladi ketadi o'zini ham hammani esidan chiqib etdi lekin oxiratga olib qo'yilish ana u yomon bo'ladi shuning uchun ham ana isti'tob deyapti mana olloh dunyoda mo'minga balo bersa o'zini yig'ishtirish uchun beradiui isti'tob jazo uchun emas va kofir bo'lsa kofir ham imtihon qilinadi ofiyat beriladi ya'ni faqat mo'min emas dunyoda sinov sinovga keladigan hozir kofirlarni qarang mana yaqinda ko'rdik yaponiyadami endi xitoydami qay gurda xullas o'sha bir ko'zi qisiqlaridan biri bir ayol dodlab chopib yuribdi prezident o'tib ketayotgan ekan uni yo'liga chopib chiqibdi haligi ayol endi shunaqa zorlanyapti eri koronavirus ekan bechorani do'xtirxonalarda joy yo'q ekan qo'yishmayapti bittayu bitta umidim deyapti pul kerak emas deyapti qarang hech narsa kerak emas больницаga qo'ysin bir sen prezident ayt degan ma'noda chiqqan ekan prezidentni oldiga yugurib shunaqa zorlanyapti bechora endi bolalarimga men nima nima deyman endi ularda shuda aqida yo'q bo'lgandan keyin olloh huzuriga ketdi qiyomatda ko'rishamiz degan narsa yo'q kofir bo'lgandan keyin mana bolalarimga nima deyman dadam qani deyapti bolalarim dada dadasi o'lib qolsa nima deyman deb bechora ayol haligi zorlanib yuribdi prezident to'xtamay ham o'tib ketdi endi aytmoqchi bo'lganim mana qarang mana mo'min agar shu kuyga tushsa ham bunaqa zorlanmaydi axir iymon bor nima qilibdi o'lsa odam ko'rishamiz ertaga qiyomatda deydi masalan o'n yil yigirma yil shundoq ham ko'rishmay yuryaptiku odam to'g'rimi yaqini bilan a nima qilibdi qabrga kiramiz shunday bir ko'zni yumamiz ochamiz ertaga tursak qiyomat bo'ladi inshaalloh hammamiz jannatga kirsak ko'rishamiz o'sha yerda deydi hech o'pkasi chiqib ketgandek yig'lab odam endi men nima qilaman qaytib ko'rmayman degan narsa yo'q aytmoqchimanki mo'mingina emas qiynalayotgan mana kofir ham qiynaladi dunyoda faqat mo'min emas imtihon bilan yashayotgan ya'ni mo'min ham imtihon bilan ofiyat bilan yashaganidek kofir ham xuddi shunday imtihon bilan ofiyat bilan yashaydi balki kofirniki og'irroq chunki aqida yo'q iymon yo'q o'lib qolsam degan narsa o'lmay turib har kuni o'lib yashaydi hozir kofirlar ana shunaqa yashayapti mana o'min <mumid> odam hech narsadan qo'rqmaydi o'laman ketaman deydi kofir odam voy o'lib qolaman voy o'lib qolaman deb har kun bir o'ltirilib yashaydi o'zidan o'zi uzde hayoti qiynalib ketaveradi kofirga kerak bo'lsa og'irroq ham ya'ni dunyo kofir ham sinaladi deyaptilar kofir ham tuzaladi ofiyat keladi kofirga ham lekin kofirni sinalib keyin ofiyat kelishligi xuddiki tuyani bog'lab qo'yib keyin quyib yuborilishiga o'xshaydi ya'ni nega uni bog'lashdiyu nega qo'yib yuborishdi bilmaydi u ba'zi odamlar mana yani shu bu hadis lafzsida kelgan yani, aslida hozir sulaymon taymin so'z bo'lib kelyapti rasulullohni so'zlari bo'lib ham kelgan yani. munofiq posiqlar shunday deganlar rasululloh sallallohu alayhi vasallam olloh unga bitta sinov bersa bir kasallik beradi yoki bir, bir, bir balo beradida keyin yig'i sig'i qilganda keyin uni qo'yib yuborsa olloh kallasini ishlatmaydi keyin me, nima men ushlandimu nega qo'yib yuborildim tuya shunaqa bo'lar ekan mana bir ish ishkallasa tuya egasi olib keladida uni bog'lab qo'yadi bir o'n kun o'ziga kelsin deydi og'iga olib kiradida qop qorong'u joyga bog'lab qo'yadi ma'rab marab yotadida bechora siqilib siqilib bosilib qoladi oxiri xursinib haligi o'ziga o'zi bosilib qoladi qorong'i og'iriga bog'lab qo'ygandan keyin keyin egasi uni bir o'n kun o'tgandan keyin tuzalib qoldi shekilli deydida shunday tashqariga olib chiqsa yana eshkallashni boshlaydi o'sha zahoti hech narsa bo'lmagandek hozir yotuvdi haligi horg'in bo'lib xafa bo'lib endi tuzalib qoldi deb o'ylab shunday qo'yib yuborgan zahoti yana boshdan boshlaydi aqli yo'q odam iymoni yo'q odam ana shunaqa bo'ladi olloh bir imtihon bersa xomush bo'lib siqilib yig'i sig'ib qoladida shunday olloh ofiyat bergan zahoti yana eshkallashni boshlaydi chig'a solib bilmaydi nega uni ushlashdiyu bog'lashdi nega qo'yib yuborishdi qizig'i yo'q unga bunaqa odamni yana ushlaydida olloh ushlaydida yani, yana ushlaydi uni yana chunki tuzalmabdi bu deyiladi haligi tuyani olib kelib yana og'ilga bo'lab qo'yasizku shunga o'xshab buni ham yana ushlaninadi keyin demak mo'min hayot bilan kofircha hayotni o'rtasidagi farq shu mo'min ham kofir ham qiynaladi lekin mo'min qiynalganida ibrat oladi gunohlariga kaforat bo'ladi va kelajagiga ibrat bo'ladi ya'ni o'tmishiga kafforat kelajagiga ibrat mo'minni qiyinchiliklari ammo kofirga bo'lsa u qizig'i yo'q o'tmishiga ham kaforat emas tavba qilmaydi chunki kelajagiga ham ibrat olmaydi u bahjatul majai kitobidan bu bishrul hofiyga aytilingan ekan bu mashhur zohid olim inson imom ahmadni hamrohlari bo'lgan o'sha imom ahmadni ushlab ketib azoblashayotganda hokimlar qur'onni mahluq deysan deb azoblashganda shunda bishrul hofiy u kishini sherigi imom ahmadni o'sh ofiga aytilgan ekan man yerda ahmad ibn hambal urilib yotibdi hozirgacha o'n yetti darrov urildi u yani, urishyapti hozir deganda o'n yettita urishdi degan otga bog'lab sudrab urishgan yana shunda haligi beshu hofiy shunday oyog'ini cho'zgan ekanda boldiriga qarab turib aytgan ekan bu boldir naqadar qabih manabu odamga yordam bermasdan kishansiz o'tirgan bu boldir qanday ham qabih boldir degan ya'ni ko'ngli toza bo'lganidanda birodariga nisbatan ana shunaqangi ko'nglida g'ashligi bo'lmaganidan mana u urilib yotibdi u bizni boldirlar yumshoqqina bo'lib o'tiribdi deganda kishansiz zanjirsiz mana odamga Man yordam bermay o'tiribdi bizni de boldirlar degan hozir nima deydi endi odamlar shunaqa paytda endi o'zidan bo'ldida endi deydi shu katta gapirmaslik kerak edida endi o'zidan bilib shu bir murosa qilib qo'yish kerak edid deb o'tiraveradi aksincha aytyapi mana yeda mahmadni boldirga kishan solibo otga -ot bog'lab sudrab urishib yotibdi bizni boldirlar bo'lsa mana shu odamga yordam bermay o'tiribdi degan ho'p endi kimdir aytadi endi shu gap bilan nima bo'ladi xo'p deydi nima bo'lardi ollohni oldida hech bo'lmaganda o'ziga uzr bo'ladi ya'ni achindim men shu odamga axir o'zimni men shu odamni oldida hech kima sanadim o'zimni bir notomon sanadim deb shu jihatdan hech bo'lmasa o'zizga uzr bo'ladi to'g'ri ana odamni kishandan ozod qilib olmaydi u lekin bir odam qiynalib yotganda odam shuni qiynalganini o'ylab o'tirishi o'sha odamni haqqiga bir duo qilib boshqa bu o'ziga uzr qiyomatda allohni oldiga borganda mana bu imom ahmad kitobidan keltirilgan